O'nsin o'ssin, kelajakda elga yurtga xizmat qiladigan bir buyuk insonlar bo'lib yetishsin. Ilohim, katta polvonlar bo'lib to'ylarda oxirlarini soladigan polvonlar bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Zohidimxon Eshonbom xizmatlarini bersin, birinchi ulog'imizga elektropech 200 ming so'mga, 5 yog'och. Umid domlamizning oq qo'sh nomlatlari bilan bir elektropech 200 ming so'm solib ketish xizmatlarini bersin. Ana keldi uchinchisi, musulmon polvon uchinchisiga. Ikkinchi ulog'imizga bir tuya ko'rib 200 ming so'm solim beradi, xizmatlarini bersin. Beshkapaning polvoni Haqnazar polvon xizmatlarini bersin, tuya ko'rib 200 ming so'm solim berasiz. Beshkapadan Orzu akamizning Qoraqush 2 nomlatlari bilan tashladi, xizmatlarini bersin. Orzu akamizning Qoraqush 2 nomlatlari bilan tashladi. Uchinchisiga musulmon polvon yurtimizning mashhur polvonlaridan. Musulmon polvon xizmatlarini bersin, tuya ko'rib 200 ming so'm solim berasiz musulmon polvonga. Musulmon polvon uchinchi ulog'imizga bir tuya ko'rib 200 ming so'm solimga tashladi. Urugi dispansa Azam Hojibomizning otlari bilan, Azim Hojibomizning otlari bilan tashladi, xizmatlarini bersin. Mustang nomlatlari bilan Urugi dispansa Azim Hojibomizning Mustang nomlatlari bilan musulmon polvon tashladi. Xizmatlarini bersin. Bizni mana shu Urgutni maydonlariga eng birinchi qadam ranjida qilishimizga katta sababchi bo'lgan polvon musulmon polvon xizmatlarini bersin. Ana 3 tadagi tashlaysizlar do'stlar. 3 tadagi uchalasini ham yaxlit 300 ming so'mdan solim deb tashlab kelaverasiz. 3 tadagi uchalasi ham yaxlit 300 ming so'mdan solim. Ana chopamiz do'stlar. Sardor polvon xizmatlarini bersin. Urgut Beshkapaning polvoni Sardor polvon bir sirk 200 ming so'm solimga. Beshkapa Zoribomizning 91 nomlatlari bilan bundan oldingi marralarimizga tashlagan xizmatlarini bersin. Hali 3 ta uloq uchalasi ham yaxlit 300 ming so'mdan solim do'stlar. Urgut Jartepalik yurtimizning mashhur otbozi Drabilka Killer. Boysun otlar egasi Bobomurod deputat bilan 1.9 500 ming so'm, yarim million so'm solim keldi do'stlar.